Assalomu alaykum, akalar, ukalar. Damas mashinasiga to'rtta Largo Smartline ballonlarimizdan qo'yib установка qilib berdik. Smartline to'rtta faslga ketadi, tog'li yo'llarga 175 ga GH 13 Urgucha qirrali. Kimga shunaqa sifatli ballonlardan kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Largo 175 70 13 Smartline 4 sezon. Manzilimiz Farg'ona viloyati Marg'ilon shahrida joylashgan. Kimga qanaqa diska ballon sohasida murojaat qilaverasizlar, bemalol o'zimizga chiroyli narxlarda arzon qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin, akalar. Savollar bo'lsa kommentariyaga, bo'lmasa pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.